Assalamu alaikum, hamaga. Magazinga boramiz, narxona ko'ramiz. Sankt Peterburgda 27-mart bugun, no yerda qor bor, qor yoqda, sovuq. Unda ketdik hozir, ko'ramiz magazinni, narxona. Так, tochoq yozib qo'ydik. Endi hozir o'tiramiz. Вот ko'chalar. Sovuq bo'lsa ham, lekin quyosh chiqqan. Kecha yoqqan qorlar eriyapti. На самом деле, lekin уже скоро апрель ойи, lekin sovuq, daraxtlar gullash kerak. Ну, Питерда bu нормальный havo, chunki may oyidan boshlaydi, aprelda oxiridan daraxtlar gullashdi, уже havo shishdi. Bizlar hozir Перекрёсток магазинге келдик. Перекрёсток магазиндаги нархноваларды көрөмүз. Хозир hamma yerda har xil narxlar, kimdir qimmat deydi, kimdir arzon deydi. Demoqchi bo'lganim, hozirgi mana shuncha narsalardan keyingi o'zgaradigan narxnomalarni ko'ramiz. Mandarin 149 so'm bo'lgan. Вот banan, вот banan. Bananni kichkinasi 169 so'm. Kattasi esa kilogrammovisi 119 so'm. На самом деле 67 so'mida. Вот так. Yana nimalar? Apelsin 129 so'm. Ro'yda apelsin narxi o'zgarmagan.